Bu galgi yurak so'zimni sizga bag'ishlayman, sizga, onajon. Qaniydi, onajon, qaniydi? Alloh qo'lidan kelsa, abadiy qila olsa sening umringni, rozi edim, onajon, senga qo'shib bersa mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam. Ko'chirsam qalblarga qalblarning kuchin, qarzim uzilmasdan qolar shunda ham. Ona, mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, senga yuragimdan yasardim haykal. Yo agar bo'lsaydim mo'y qalam naqqosh, surating chizardim berguning sayqal. Ona, oralab qolibdi sochlaringda oq, ol mening sochlarim qoralarini. Tishlaring tushibdi, o'ksinma biroq, ol mening tishlarim saralarini. Qarmashib qolmish ko'zlaringda nur, ko'zlarim nurini olgin, onajon. Roziman xizmating qilsam bir umr, yuragim qo'rini olgin, onajon. Onajon, qay birin olayin tilga? Men uchun chekmading ne ne zahmatlar. Dilingdan qay birin ko'chiray dilga? Menga sarflading ne ne fursatlar. Oltinga teng edi har daqiqasi. Ona, mana mening tashvishimdan sochlaringda oq, sevinchu iztirob, barcha barchasi senga ozor bergan bedorli charchoq, ko'zingdan uyquni olgan kechalar, rohating buzgan sho'x beboshligim. Oh, qalbing oliyjanob ekan bunchalar, ko'zingni quvnatgan olov yoshligim. Bularning hammasi, bular hammasi qalbing harorati emasmi, ona? Shularning hammasi, shular hammasi umringning zahmati emasmi, ona? O'zing yemading, yedirding menga. O'zing kiymading, menga kiydirding. Gavhari shamchiroq tuyuldim senga, go'yo atrofimda aylanib yurding. Muqaddas insonsan, ona, ulug' insonsan. Aslida insonni yaratgan ona. Zamonga murabbiysan, zamonga jonsan, olamga nur ziyo taratgan ona, ona, ona.